yaxshi filmlar. Bu reyting ma'nosida bo'lmasa kerak, o'ylashimcha. O'z yoshligidan juda ko'p filmlar ko'rganman. Bu masalada salohiyatim yetarli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Demak, uchtaligim. Birinchi navbatda men uchun juda o'sha yoshligimda chuqur iz qoldirgan va mana shunaqa janrdagi filmlarning o'zi ko'rganim birinchisi bo'lgan u, lekin keyinchalik shu birinchisiga boshqa biror bir o'sha vataniy filmlar yetib bora olmagani Umar Muxtor. O'sha Liviya qahramoni juda ko'p aytaman, bu film qattiq ta'sir qilganligini, u yerdagi har bir sitata, har bir qahramon, har bir gap, so'z yuqori darajada olingan deb o'ylayman. Buning ustiga bir adekvat yondashilgan. O'sha paytda bir liviyalik vatanparvarning, haqiqiy yetakchining vatani uchun, millati uchun, ummat uchun qanchalik oxirigacha kurashgani. Va filmning yuqori cho'qqisi nimada? O'sha butun film davomida Ali degan yosh bolacha yuradi. Aslida o'zi zo'r filmlar nimasi bilan zo'r? Masalan, oxirida asosiy mavzuni yuzaga olib chiqa oladi. Shu yigit keyinchalik Liviyaning mustaqillik yo'lida yetakchisi bo'lgan. Ya'ni unga Umar Muxtor rahnamo bo'lganligini mana shu film orqali tushunib yetamiz. Shunday rahnamolar bo'lmasa, shunday yetakchi insonlar bo'lmasa, biror bir shaxs yetishib chiqmasligini mana shu film orqali tushunib yetganman. Yosh edim va uchtalikka shunaqa filmlarni kiritamanki, hozir istalgan payt ko'rsam, ya'ni yangi narsa olishim mumkin va oxirigacha ko'rishim mumkin bo'lgan filmlarni men uchtalikka kirishi kerak deb hisoblayman. O'zi aslida juda ko'p filmlar ko'rganda deb hayratlangan filmlarim bor. U hayrat haddan tashqari bo'lmasa, butun bir fikrni, dunyoqarashni o'zgartirib tashlamasa, keyinchalik qaytadan ko'rilganda ko'p narsalarni kashf eta olmasam ham e'tirof etgan bo'lardim. Mana shulardan biri Umar Muxtor, keyingisi o'sha Al Pacino rol o'ynagan cho'qintirgan ota yoki mafiya otasi deb nomlanardi. Endi Krisni Ates nomi bilan tarilgan film. Bu film tarixi qiziq bo'lgan menda tomosha qilishim. Oldin kitobini o'qib qo'yganman va kitobini o'qib tugatganimda bir tanishimizga maqtanganman. Zo'r yozilgan ekan. O'zbekcha tarjimasi bo'lmasa, biroz tarjimasi u qadar muvaffaqiyatli chiqmagan. Chunki kitob tarjima qilish masalasi endi yo'lga qo'yilyapti. Bir oraliqda bo'shab qoldi-ku. Ana shu paytda tarjima qilingan. U yerda voqealar va boya aytganim, o'sha Umar Muxtorga o'xshagan sitatalar va adekvat yondashuv. Misol uchun bor narsada o'sha Stanislavskiyning gapi bor-ku, veriyu ili ne veriyu. Hamma joyiga, hamma sujetiga ishonasiz, qoyil qolasiz. Endi u yerda mana misol shaytanat filmi ham, shaytanat asari ham Krisni Atesdan olingan. O'zi umuman bu janrdagi barcha filmlarning otasi o'sha film bo'ladi. Qiziq, o'zi hayotda shunaqami deyman-da, birinchi chiqqan narsani yo birinchiligi uchun qattiq hurmat qilib qo'yamiz yoki shu qadar mukammal ishlab chiqariladiki, keyingilar uning yoniga yaqinlasha olishmaydi. Yaqinlasha olmadi hozir. Bironta film cho'qintirgan ota filmi kabi uchta qismdan iborat, bilasiz-a? Mana shu uchta qismdan iborat film har biri to'y bilan boshlanib, aza bilan tugaydi. Tayin shunday qilishgan. Turli yillarda yozilgan. Al Pacino o'sha 40 nechidir yoshida yoshli qahramonini o'ynash uchun o'sha yoshga to'lishini kutishgan, kel kutishgan qo'shimchasiga. Grim ishlatsa bo'ladigan zamonlarda ular grim ishlatishni istashmagan. Grim bilan sochini bo'yash mumkindir, o'sha qon oqizish mumkindir, yana boshqa narsalarni qilish mumkin, lekin o'sha odamning o'sha yoshdagi xarakterini bera olmas ekanda odam. Shuning uchun Al Pacino ishtirokidagi cho'qintirgan ota filmi
Bundan bestsellerge aylandı. Üçte kısmını ham koyup kalsa köre veremem. Ve içinden yangi yangi narsalar olamam. İkincisi şu, şimdi hazır bir tanegi isteği olmayı yapmam. Üçlikini bayağı etti mi? Bir tanegi tasar kılgen asar. Bir tanegi tasar kılgen asar. Keyinçelik kayta kayta görülmegen bolsa ham tasarı ciddi bo'lganidan, vajohatli bo'lganidan dünya qarashini hatto ki o'zgarishiga sabab bo'lgan filmni tanladim hozir. Hayolimga keldi. Yana Al Pacino ishtirokidagi film. Endi men Jahon Durdonalaridan oldim. Rozi bo'lasiz. O'zbek filmligini alohida ham aytishim mumkin. Endi umumiy kinematografiya tarixidagi men uchun juda ta'sir qilgan, yoqqan üçlükni aytayapman. Simone degan filmi bor. Simone ko'pchilik ko'rib qo'yish kerak u film. Agar endi ko'rmoqchi bo'lganlar hozirgi u film haqidagi gaplarimni eshitmasliklari lozim. Chunki agar eshitadigan bo'lsa ko'ra olmay qolishadi. Simone da men shunaqa film qilsa bo'lar ekan-u degan fikr kelganman. Ya'ni yolg'on baylar. Voqeasi syujetini aytmayman. U yerdan olganlarimni aytaman. Filmni ko'ra turib yolg'on bilan dunyoni boshqarish mumkinligini. Yolg'on agar chinga aylanib ketsa, uni bartaraf etish juda mushkulligini. Odamlar yolg'onga ishonib qoladigan ersalar, keyinchalik bu yolg'onni yolg'onligini isbotlay olmasligingizni. Keyin yolg'onni faqatgina boshqa bir yolg'on bilan yo'qqa chiqarish mumkinligini bir mohirona namoyish etgan mana shu film. Syujetini aytmadim. Chunki ko'radiganlar bo'lishi mumkin. Ya'ni yo'q narsa bilan dunyoni qo'rqitish, yo'q narsa bilan dunyoni boshqarish, yo'q narsa bilan odamlarning muhabbatini o'ziga qaratish va buni daf eta olmaslik qiziq holatda. Bu faqatgina u Simonedagi bir aktrisaning hayoti emas, balki umum boshqa narsalarga ham qo'ysangiz, o'sha Simonening o'rniga istalgan narsani qo'yib keldi. Kasallikni qo'yasizmi, urushni qo'yasizmi, biror bir jiddiy voqelikni qo'yasizmi, hammasi tushib ketaveradi, hammasi tushib ketaveradi. Hazrat Rudakiyda bir ikkilik bor. To'nni kiygan bo'lsang teskari, yetish kerak yana teskari degan mazmunda. Chunki teskari kiyib qo'ygan to'nni teskari yechilmasa, to'n to'g'ri bo'lmaydi. Shu filmga agar bir qanaqadir epigraf yozish kerak bo'lsa, shu Rudakiyni ikkiligini yozdirgan bo'lardim agar mening qo'limda bo'lganda. Shu uchlik. Endi eng yoqtirgan asarlarim mavzusida yaqinda o'zi kanalimda jinoyat va jazo haqida 8-9 daqiqalik bir chiqish qilgan edim. Ko'pchilikka ma'qul keldi. Juda ko'pchilik o'z fikrini bildirdi va menga yoqqani ana shuning tagida men o'qiyman, o'qiyman, o'qiyman dedi. Bir 5 ta, 6 ta odam agar o'qisa ham men shu asar haqidagi fikrlarimdan keyin xursand bo'laman. Bitta odam o'qisa ham xursand bo'laman. Uchlikda jinoyat va jazo bor. Jinoyat va jazo o'zi umuman jahon adabiyotida katta-katta adiblardan so'rasangiz ham uchtaligida bo'lsa kerak. Uchtaligida Dostoyevskiyning bir asari o'rin olmasa, u endi hozir bir original bir hech kim o'qimagan yoki mavhumot haqida so'zlaydigan kitoblar uchligini tuzib chiqsa ham bo'ladi. U aqlli ekan deyishlari mumkin. Klassikaga va haqiqatga to'g'ri yuzlanaveraylik. Shuning uchun jinoyat va jazoni e'tirof etgan bo'lardim. U yerda juda ko'p ibratlar bor. Inson o'qisa tushunib yetadi. Jazo muqarrarligini. Mana hozir e'tibor beraman. Masalan, Gollivudning filmlariga qarasangiz, boshqa filmlarga qarasangiz, juda ko'p odam o'ldiriladi. Farqi yo'q. Shu bosh qahramon ham yo'l-yo'lakay u yerda ishtirok etyaptimi, ishtirok etmayaptimi, u haqiqiy dushmanmi, dushman emasmi, bitta-ikkita odamni o'ldirib ketishi ham oddiy hol bo'lgan va bu oddiy holat haddan tashqari ko'payib ketgani boisidan tomoshabinning didasi qotdi.
tomoshabinni didas qotdi. Ko'p odam bo'lsa e'tibor berishmaydi. Dostoyevskiyga qaytish kerak. Dostoyevskiy bir kampir. Jamiyatga umuman keraksiz kampir. Mamlakat ravnaqiga xizmat qiladigan yigitning vaqtini olib, bo'lar bo'lmag'ur joylarda ishlab topib kelgan pulini olib ijarada qo'yayotgan kampir, jamiyatga keraksiz kampirni ko'rsatyapti. Shuningda joni bir insonning qarori bilan, falsafasi bilan, mantig'i bilan olinishga haqqi yo'qligini ko'rsatyapti. Dostoyevskiy o'zining davrida ham, undan keyin ham inson qadrini nechog'liq ulug'ligini ko'rsatyapti. Hech kimga kerak bo'lmagan odamni bekordan bekorga o'ldira olmaysan. Va mabodo o'ldirsang, o'zingni mantig'ingdan kelib chiqib. Shunaqa bir ruhiy azob ichida qolishing kerakki, agar inson bo'lsa. Bu ruhiy azob seni yanchib, qiymalab, oxiri o'sha jazo kursisiga yetaklab kelishi kerak. Agar inson bo'lsang, bir narsa qilib qo'yding endi. Shu inson qadrsiz, jamiyatga umuman keragi yo'q deb turib, uning jonini olinishiga sabab bo'lib qolding. Shu ishdan keyin agar sen ruhiy qiyinchilikka duchor bo'lmasang, qiynalmasang, vijdoning azoblanmasa, sen umuman jamiyatga keyinchalik foydang tegmaydi demoqchi. Xullas, bir insonning qadrini o'sha keraksiz inson bo'lsa ham ulug'layotgan asar bizni tom ma'noda insonligimizga qaytaradi. Dostoyevskiyning mana shu asari bugungi kun bolalar uchun o'qish kerak bo'lgan asar. Chunki hozirgi kompyuter o'yinlaridan farqi bo'lmay qolgan filmlarda ularni bizni hammamizni betimiz qotib boryapti. Borgan zarman Telegram kanallarida dahshat deb tasvirlanadigan videolarni oldin ko'ra olmasdim, sekin-sekin ko'rishni boshladim o'zim ham. Hey, deb qo'yamiz. Bu bet qotish yomon oqibati. Har bir insonning o'rni borligi, qadri borligi, umum insoniy g'oyalar yashayajakligini mana shu Dostoyevskiyning asari bizga eslatib turadi. O'zi jinoyatga jazo borligini boshqa kitoblar kabi, boshqa asarlar kabi eslatsa, ruhiy azob u yerda muhim. Ruhiy azob, ruhiy qiyinchilik, ezilish, mana shular aslida haqiqiy jazo ekanligini Dostoyevskiy o'sha kitobida bizga tushuntirgan. Endi keyingi asar Anna Karenina, Lev Nikolayevich Tolstoy. Tolstoy hamda Dostoyevskiy menga ikkalasi endi yulduz bo'lgan ko'paydi. Endi Ronaldo hamda Messi demay qo'ya qolay. O'xshatish mumkin bo'lgan yana bir ikki daho insonlar bor. Bu Abdulla Oripov hamda Erkin Vohidov. Abdulla Oripov Erkin akadan farq qiladi. Ijodlari dard ko'p, keskirlik ko'p. O'sha tug'ilgan joyi ham ta'sir qiladi odamni. Tog'ning, tog'liklarning bir o'sha dostonliklarningda she'riyatiga o'xshash bir she'riyat ufurib turadi. Keyin o'zi vohaning o'ziga yarasha bir qaynoq dardlari butun bir she'riyatidan o'rin olgan. Erkin aka so'z o'yiniga juda usta odam. Lug'at boy, klassikadan mutlaq xabari bor inson. Baza juda katta, salobat bilan turadi. Tolstoyga o'xshab ketadi. Dostoyevskiyga esa Abdulla Oripovga o'xshab ketadi. Endi bu yerda did masalasida kimga qanday asarlar yoqadi? Qanday yondashuv yoqadi? Shundan kelib chiqib, kimdir Abdulla akani birinchi raqamli shoir dedi, kim esa Erkin Vohidovni. Dostoyevskiy bilan Tolstoyda ham shunaqa holatda. Tolstoy juda salobat bilan yozgan Anna Karenina va Anna Karenina uchun hayotiy qahramonlarni tanlagan. Anna Karenina jinoyat va jazodan farqli ravishda insonning iztiroblariga qo'shilib, Alloh taoloning jazosi insonlar o'zlaricha beradigan jazodan o'ta oliyligini ko'rsatib qo'ygan. O'zi asar kirishda мне отмщение и аз воздам деген ма'нодаги
bir epigraf bilan boshlanadi. Endi bizda mashhur bo'lgan kalima bu al-qasos min al-haq. Allohdan qaytadigan qasos buyukligi haqidagi gap. Allohdan qaytsa qattiq qaytadi. To'g'ri bu yerda to'qima bu tom ma'noda Alloh shunaqa qaytaradi degani emas, balki inson bir xatokorni, unga nisbatan noto'g'ri ish qilgan shaxsni jazolamasa, Allohga qoldirsa, Allohdan keladigan balo, jazo o'zi kutganidan da yuqori bo'lishini, umuman kutilmagan nuqtalardan zarbalar qabul qilishi mumkinligini ko'rish mumkin. Mana shu butun asar davomida. Endi bu jazo ruhiy azoblar haqida, lekin ichkaridagi obrazlar, tasvir juda ba'zi katta va soxta dindor inson bilan tabiiy xudoni qidirgan Levinning xotimasi ikki xil bo'lishi juda bir bu yerda hatto sharq eposining bir namunalarini ham olgandik. Shuning uchun aytayapman-ku, Lev Nikolayevich Tolstoydagi salobat, o'sha haybat butkul boshqa. Dard, misol uchun chakillab tommasligi mumkin, sekin tushuntirishi mumkin yuqoridan kelib. Lekin oxirida shunaqa qattiq zarba beradiki, bu zarba o'sha butun asarni bir dard bilan yozadigan Dostoyevskiyning asarlaridan ham o'tkir bo'lib tugashi mumkin. Shuning uchun Anna Karenina'ni yana shu uchtalikka kirgizgan bo'lardim va uchinchisi endi o'zimiznikilardan ham kirgizmasa bo'lmaydi. Rostdan ham mana shu asarlar yonida tura oladigan o'tgan kunlar. Abdulla Qodiriy. Bu Abdulla Qodiriy bo'lgani uchun, o'tgan kunlar bo'lgani uchun emas, rostdan ham bu asar shoh asar ekanligi va mana shu asarlarning oldida tura olishi yaqinda bir voqea eshitib qoldim, bir do'stimiz aytib berdilar. Amerikadan o'zbek tili bo'yicha bir mutaxassis kelgan. U o'zbek asarlarini jiddiy o'qir ekan, boshqa qilar ekan, o'zbek tilini o'qigan va o'tgan kunlari hali o'qimagan ekan. O'tgan kunlari o'qib, eski o'zbek yozuvidan ham ko'p so'zlarni topib, boshqa qilib tarjima qilgan. Tarjima qilgan va tarjima endi aniq o'tgan kunlarning tarjimasi zo'r bo'lmaydi. Oldin ham bir marta aytgandim, o'tgan kunlar haqiqiy o'zbekona. O'zbekning ichki dardi, o'zining hovlisi, ichki hovlisi, tashqi hovlisidan so'zlaguvchi asarida endi bu xalqimizni ichki dunyosini ifoda etib beradi. Juda qiyin tarjimada tushunishi qiyin deb o'ylagan edim. Hali ham shunaqa fikrdaman-u, lekin syujet bor-ku. Misol uchun boshqa hech qayerda yo'q ekanki, tarjimasi chiqqandan keyin Amerikadagi ba'zi adabiyotshunoslar hayron bo'lib qolishgan. Bu qanaqa? Bu yangilik-ku. Bu shuncha syujetlar yozilgan, shuncha voqealar bor. Bu voqea favqulodda yangilik-ku deb yuborishgan. Biz uchun oddiydek tuyuladi. Biz uchun oddiy. Ba'zan Hojiboy Tojiboyevning biz chiqishlari bo'ladi. Juda kuchli o'tkir chiqishlari bo'ladi. Chet ellik insonlar bilan shu mazmunda ingliz tilini biladiganlar hazillashadigan bo'lishsa, ular hayron qolishadi. Like'lar bosib tashlashadi. Chunki bunaqa uslubda ularda yumor bo'lmagan. Xuddi shunga o'xshab turib, o'tgan kunlardagi voqealik ham boshqalarda yo'q ekan. Endi agar ular o'zbek bo'lib turib, o'zbekona so'zlarni, latif so'zlarni, ichkarining gaplarini agar his qiladigan bo'lsa, totlab yuborishadi. Shuning uchun o'tgan kunlar har doim o'qilsa ham yangilik olinadigan asar. Yangilik olinadigan asar. O'zligimizga qaytaradigan asar. Men juda ko'pchilik yosh ukalarimiz, farzandlarimiz shu qaysi kitoblarni o'qiylik desa, o'tgan kunlardan boshlashga qo'rqaman, lekin o'tgan kunlarga tayyorlayman. Hamma narsam shu o'tgan kunlarga qaratilgan bo'ladi. Mana buni o'qi, mana buni o'qi. Kichikroq kitoblarni, bir yengilroq hazm qilinadigan, endi kirib kelyapti-da endi. Kechagina Jaydari jangari bir asarlarini o'qib yurgan, faqatgina voqealar, hech qanaqa tasviri yo'q kitoblardan endi hech narsa olmagan odamga sekin-sekin saviyasini ko'tarish uchun ozgina tasviri bor, ozgina bir tushunarliroq asarlar taklif etiladi. Sekin-sekin o'sha
har doim misol keltiraman, bu ham tosh ko'tarishga o'xshaydi. Tosh ko'tarishda boshida 200 kilo berib qo'ysangiz, beli sinib qolishi mumkin. Lekin o'sha 10 kilo, 10 kilodan qo'shib turadigan bo'lsangiz, bir kunda albatta ko'taradi. Asarlar ham shunaqa deb o'ylayman. O'tgan kunlarni agar tushunib, o'qib, undan mazza qilsa, keyin nima qilsang qil deyman. O'qiyver endi deyman. Bu yoqqa bemalol bir boshqa shoh asarlarini o'qib ham undan bir faizli nuqtalarini chiqarib olishing mumkin deyman. Shuning uchun Anna Karenina hamda Jinoyat va jazoning oldiga o'tgan kunlari qo'yaman. She'rlar, uchta she'r juda qiyin topish. Lekin harakat qilaman, esimga tushgani, chunki juda ko'p she'r o'qiganmiz, juda ko'p she'rlardan ta'sirlanganmiz. She'riyat bir boshqacha bo'ston, qalbimda, shu yuragimda she'r uchun alohida ajratib qo'ygan bir qism xonam bor. U yerga boshqalar kira olmaydi. U yer to'lgan. Lekin yana kiraveradi. Bir-biriga joy ham berib turib, siqilishib yashashlari ham mumkin. Hali joy ko'p. O'sha she'rga ajratilgan xonada yodimga kelganda darhol aytaman. Matnazar Abdulhakim og'aning darsdan so'ng degan she'ri bor. Endi ko'pchilik yaxshi biladi. Zo'r she'r. Zo'r she'r. Film ko'rgandek bo'lyapman. Ya'ni hozir shunaqa qilamizki, bir-biriga o'xshash she'rlarni tanlamayman-da. Agar bir-biriga o'xshash janri yoki voqeligi ba'zilarda voqelik bo'ladi, ba'zilarda faqat tasvir bo'ladi. Shuning uchun keling, birinchi voqeligi bor tasvir endi Matnazar og'a tasvirni daholarcha yetkazishi mumkin, ko'rsatishi mumkin. Tasvir ham joyida, lekin voqelik odamni titratadi. Hozir kompyuterda endi o'sha Telegram kanalda bor edi. Shundan chiqarib olib, menimcha chiqarib olib, ana chiqdi. Shu o'qib beraman, yaxshisi. Darsdan so'ng Matnazar Abdulhakim. Kimnidir qoyida chekkani uchun tortib olib qo'ydi gugurtini ham. Mashq daftarlarini yig'dida so'ngra bir-bir sanab ko'rdi. 7 daftar kam. Har gal shunday ahvol uyalmaysizmi? Kelasiz o'qishmas qilish uchun sayr. Bu safar ham 2 qo'ymay turaman, ertaga qolganlar topshirsin. Xayr. Qish kuni bir tutam qorayganda qosh ikkilandi o'tmak kerak axir qirdan. Eri ham kelmadi olib ketishga, ko'ngli sovudi va vahm etdi birdan. Hamkasb dugonasi qistovga tutib, tunab keting dedi, kech bo'lib qoldi. Ko'nmadi qo'ltiqlab mashq daftarlarini uyiga yolg'iz o'ziga yo'l oldi. Ovul tugab endi qirga chiqqanda oqshom quyuq edi, atrof sim siyoh. Yo'ldan qaytmoqchi ham bo'ldi bir o'yi, o'g'lim xastalanib qoldimikan yo? Yuragini battar vahima bosdi. Qamradi tundan ham battar bir qo'rquv. O'ng'irmi, cho'ng'irmi, o'rmi, qir demay yana ketaverdi, ketaverdi u. Mutqish bir sharpani ilg'adi nogoh, razm solsa qashqir qilardi ta'qib, esladi yirtqichning qo'rqishin o'tdan iziga bir daftar tashladi yoqib, qashqir to'xtab qoldi so'ng yana muallima omon topgan bu olov yirtqichga berardi ilojsiz sabr, yo'lovchi yoqardi qashqir to'xtardi. Tin olardi ikkov har daftarda bir. Yo'l uzoq, tun qaro, qashqir esa och, och yirtqich bilarmi nadir sadoqat. Uyga yaqin qolgan vaqtda tugadi muallimda daftar, qashqirda toqat. Ovoz fig'on tutdi qishloqni tongda, zamin aza ochdi, zamon yig'ladi. Daftar topshirmagan 7 o'quvchi hammadan ham yomon yig'ladi. Nonoq nazmim uchun avf et xalqim. Na olim, na fozil, na so'z piriman. O'z vaqtida daftar topshira olmay qolgan bolalarning biriman. Men yaxshi bilaman, tumor qilmaydi yozgan she'rlarimni oshiqlar. Men yaxshi bilaman, qo'shiqlarim jo'n bilaman. Bular ham oddiy mashqlar, lekin ketmak desam kelajak sari tap tortmay qismatning dasht qirlaridan o'zimcha asragim keladi seni yovuzlik xiyonat qashqirlaridan.
Men mashq bajaraman, yozaman har kun daraklar, so'roqlar, xitoblarimni. Sen yo'l bo'yi yoqib tashlab ketaver qashqirlar qo'rqquvchi kitoblarimni. Ya'ni bu yerda voqealik ham bor va keyin shoir o'zining-da she'rlari nima maqsadda yozilayotganini ifoda qilib bergan. Yana shunaqa. Endi kompyuterdan foydalanishga majburman. She'r so'ralgandan keyin boshqa iloj yo'q. Abdulla Arifning Bahor degan she'ri bor. Bahor degan she'ri. Endi hamma she'rni o'qib o'tirmay, mana voqealik bo'lgani uchun Bahor Abdulla gani cho'qqisida bo'ylayman. Hamma har xil gapiradi. Ko'p o'zim ham intervyu olganman, ana shu intervyularda ataylab Abdulla Arifning, Erkin Vohidovning, ko'proq Abdulla gani eng zo'r she'ri qaysi deb so'rayman shoirlardan, yozuvchilardan, katta shaxslardan. Har xil she'rni aytishadi. Odam shunaqa yozish kerak yozgandan keyin. Hammasi zo'r endi Abdulla Arif o'zining darajasidan tusha olmaydi, lekin ana shu darajada ham bir o'zidan da yuqori sakrash bo'ladi. Bahor degan she'ri Abdulla Arif volidalari vafot etgandan keyin 6 oydan keyin yozilgan she'r. 6 oydan keyin yozilgan she'r va u she'r hali dardning bus butun bir ko'ngildan to'kilishi deb baholanishi kerak. Nega unaqa deyapman? O'qib chiqing, Bahor degan she'ri bor. Juda tartibsiz ketgan. Boshida bahorni tasvirlayman deb boshlaganlar. Keyin umum insoniy qadriyatlarga o'tib ketgan. Keyin ona bilan bog'liq joylari bor. Tasvir endi marmar sag'anadan o'qib turar bayt degan joylari bor. Bahor bordingmi onam qoshiga degan. Endi dard to'kilib kelayotgan paytda yozilganda endi. Shu 6 oy yozmadim, odamlar ustimdan kulmasin dedim. Mana endi yozyapman, onajon deb turib ona uchun yozmoqchi bo'lgan boshida shunaqa deb o'ylayman. Lekin bahor deb sallafa qo'ygan, bahorni tasvirlayman degan. Keyin bahordan bahor chiroyli-ku endi, tasvir chiroyli bo'lish kerak, o'xshatishlar zo'r ketgan, juda chiroyli ketib birdan dardga o'tib ketgan. Qabriston orqali o'tib ketgan. Bahor birinchi bo'lib qabristonga boradi degan. Chunki qabrida yotganlar tiriklarga qaraganda bahorni sog'inishadi ko'proq deyishgan. Tasvir endi ajoyibda. Bu his qilishda endi chuqur his qilish. Ona vafot etgan qabrda va qabrdagi yotgan odamningda bir his tuyg'ularini o'zida jamlash endi buyuk shoir haqiqatan Abdullaga. Va keyin dardlarni ifoda etib turib, butunlay she'r boshqa xonalarga, boshqa ko'chalarga kirib ketadi. Kirib ketib, Abdullaga o'sha ko'chalardan ham bir yorug'lik yo'l topib chiqib, oxirida bahor haqida boshlab turib, bahorni tasvirlab turib, keyin qabriston orqali vafot etgan odamga o'tib, qabristondagilarga o'tib, onasini eslab turib, keyin yorug' yo'llar sari yana bir ko'cha ochib chiqib, yana bahorni ozgina tasvirlab, bahor mangu emas, uch oydir xolos degan xulosani berib, senga talpinaman ey aziz xalqim degan. Xalq bilan tugatib qo'ygan. Gollivud bu yoq, hali oxirida butunlay disku butun filmda qotilni yoki asosiy qahramonni ko'rib kelasizda butunlay boshqa odam bo'lib chiqadi va butunlay umuman odam o'lmagan bo'lib chiqadi. Bir yarim soatingiz behuda ketgan bo'ladi. Yana boshqatdan ko'rsangiz, yana bir boshqa narsa. Endi bu atayin qilinmagan, atayin qilinmaydi ham bunaqa narsalar, balki haqiqiy shoirlikning ifodasi deb o'ylayman. Tasvir, voqelik ham bor, eslash bor, xotira bor va oxirida yuqori nuqtada tugatish bor. Chunki tugata olmagan. Ona bilan tugatib qo'yishni lozim topmaganman. Men bilmayman, hech kimdan eshitmaganman Abdulla akani. Qanaqa yozgan, qanaqa bir ilhom ostida bo'lganini eshitmaganman, o'qimaganman. Tasavvurim shunaqa deb o'ylayman. Tasavvurim Abdulla aka his tuyg'ularini, ichki dardlarini to'kib tashlamoqchi bo'lganlar va to'kib tashlash asnosida she'r qayoqqa olib ketsa, o'shani orqasidan ketavergan. Mana misol uchun Matnazar akani asarida oxiri ma'lum bo'lgan. Ya'ni Matnazar aka oxirida o'sha qashqir yana boshqa obrazlar orqali nima demoqchi ekanligini bilib turib,
oxirida keyin yozgan. Shunaqa endi o'zim ham she'r yozganligim uchun bizniki shunaqa she'r emas-ku, lekin bilaman. Qachon qanaqa tug'iladi? Ba'zi tartibsiz narsalar bor, ular shoh asar bo'ladi keyincha. Chunki she'r sizni olib ketaveradi, ortidan olib ketaveradi. O'zi buyuk asarlarning tarixiga qarasangiz, hammasi shunaqa o'tgan kunlar. Kumushni o'ldirib qo'ydim, kumush apayna degan, to'g'rimi? Kumushni o'lishini istamagan ham bo'lishi mumkin. Yana Pushkinda bor, Yevgeniy Onegin asarida Yevgeniy Onegin butunlay boshqacha bir sevgi bir namunasini ko'rsatmoqchi bo'ladi. Xiyonat orqali sevishni bir tasvirlagisi keladi, lekin xiyonat hech qachon kechirilmasligi o'zi o'sha nuqtaga kelib qolgan. Lev Nikolayevich Tolstoyda bor, bir vatanini sotgan odam o'zini vijdon azobida qiynab osmoqchi bo'ladi, lekin osolmaydi. Osolmaydi, keyin Tolstoy aytgan, vatanini sotgan odam hech qachon o'zini osolmaydi degan. Keyin bittasiga aytdim, qayerdandir itarib yubordi deydi. Ya'ni boshida mana bunaqa yozmoqchi bo'lgan, lekin asar voqelik va haligi veriyu ne veriyu adekvat yondashuv, realizm adibni voqeaning ortidan ergashtirgan. Abdullakada bahor ana shu voqelikka ergashishning, she'riyatga, she'rga, asarga ergashishning yaqqol namunasi. Biroq o'qib qo'yasizlar, ataylab o'qimadim. Ha, uchinchi she'rim har doim o'qib turaman, hayron qolaman. O'zi aslida biror bir she'rni shuncha she'riy gulistonning ichida bir she'rni alohida ajratib olishingiz uchun o'zi shoir zo'r bo'lish kerak. Yillar davomida zo'r she'r yozib yurmagan bo'lsa, siz tanlaydigan darajadagi she'rni taqdim eta olmaydi. Bo'lib ham o'zining darajasidan yuqoriga sakrab yuborish kerak. Endi boya bir voqelik haqida gapirdim. Voqelik she'rini o'qidim. Keyingisida she'rning orqasidan ergashish haqida bahor deb nomlanmış she'rni e'tirof etdim. Ozgina bir tushunganlarimni aytdim sizga. Uchinchisi Omonmadjonning turg'unlik yillari haqida yozgan she'ri. Shu Omon akaning she'rlarini endi o'qib o'sganmiz. Omonmadjon bundan oldin ham, bundan keyin ham bunaqa she'r yoza olmadilar deb o'ylayman. Endi Omonmadjonning muxlislari meni kechirishsin. Ba'zi she'rlarni butunlay hurmat qilishlari mumkin, tasvirlarni, lekin bu butunlay masalan yillar o'tib bir 100 yil, 200 yildan keyin o'sha turg'unlik yillari haqida tom-tom kitoblar o'qigandan ko'ra mana shu she'rni o'qib qo'ysa, zamonni tushunish osonroq bo'ladi. Turg'unlik yillari bormi-ekan, hozir buni o'qib berishim kerak. Turg'unlik yillari Omonmadjon deb qidiramiz va doston YouTube'da chiqib qoldi. Keling, men sizga mana shuni ko'chirib beraman. Hozir bir o'zim o'qimay, Omon aka yoshligi ekan, mana shu YouTube'da ko'rdim. Xudo xolasa bloklamas, agar bloklasa rasm qo'yib yuborarsiz. Mayli, muxlislar kutib turishadi. Endi muallifning o'zidan eshitish boshqacha. Xo'rs muallifning o'zidan eshitish boshqacha. O'sha kunni juda to'liq ifoda eta olgan she'rda turli davrlarga ham tushaveradi. Hayron qolasiz. Biz tug'ilmoq yillari deb ataydigan yillarda biz ko'p narsalarni ko'rdik. Ularga o'z xitob, e'tirozlarimizni aytdik. Biz ba'zan chekindik. Chekinganda ham maydon ichida chekindik. Kurash maydonidan chiqib ketganimiz yo'q. Mayli bizni o'zimizni ham ma'lum muayyan xatolarimiz kurash taktikasida bo'lgan, shunisiz mumkin emas edi. Lekin balkim shu paytlardagi keskin bizning qarashlarimiz masalaga bizning ma'lum voqealardan, salbiy voqealardan bir qadar yuksakroq turishimizga sabab bo'lgandir. Albatta men salbiy tomonlari haqida ko'p gapirmoqchi emasman. Men u tomonni ham, bu tomonni ham qo'shib shu paytlarga, shu paytlarni vujudga keltirgan sabablarga
özümün münasebetimini. Bana bugünün minbereden turup bildirişini makul deyip taptım. Elbette bu hali malum bir işleniş, maş, hareket cereyanı turgan şiir. Turgulluk yılları dastanım. Dünyada sinçiklet tikilgen gözler, müşkül bir haletini ayıkışka düştü. Kaytamanga bakman, bari yolsuzlar, taliler ayıkışı uyukışka düştü. 70 yıl il yaşap, Kur'an tevratsız, yerlerini açar kaldı, ayal evratsız. Zaman duradgarı esbab yaraksız, ilme teşkilatını yemeşke düştü. Kar kara yağmakta, yağmur zaferan, deryalar ornada akmakta erman, her padişah öz içi çıkarıp ferman, kalgeller birbirin bulgaşka düştü. Yakup bula geldik gazını, kumurunu, zimistan eyleyimiz tez, ana yerini, kök yüder bundayın ülken kabirini, Adem'nin sayesi kuyaşka düştü. Her yerde hakim hak, erbaplar galip, kanun şularınıkı, şularda kalıp, en katta ayıptar bir yakta kalıp, cezanı başkaları öteşke düştü. Ne meyhane kaldı yurtta ne mihrap, ne mukaddes kasır, ne aziz kitap, nini altın başlar, kuralmay aftab, nedamet tümüde müdüreşke düştü. Hayranma sen Uzbek degen milletke, yerini toldurdun merez illetke, ne cevap eyleysen bunday külfetke, kara paydivarın nureşke düştü. Kanı yerini yakten itken danalar, kanı üfeyzini tutken mamalar, kanı birleştiklen degen nidalar, gaflet ağulsu mu yap başka düştü. Ne Şam'da işin var, ne Tan'da yadın. Arak uyku boptu bar itikadın, cihan sahnesinden uçmakta atın, namından başkalar sözleşke düştü. Kökte yok Ulug'bek açken yıldızlar, kokna urgan çinli yemakta tuzlar, yer astı kanların begane közler, izle kavlep taşıp gizleşker düştü. Neçün karalaysan sen öz utmuşsun, emir hem öz kişin, han hem öz kişin, körer ben mi senin unut musun? Neçün ervaneler ateşker düştü. Baykaran katıldır, Timur'un humhur, Mengüberdi zabıt, har mengleyi şor, ne harap milletsen, bar mı biran zor, üstünler tiklenmey kulaşka düştü. Cennet Özbekistan, cennetin karı, şunca mehnet kıldın, mehnetin kanı. Sığıngan, süyengan devletin kanı, her deydi seni telaşka düştü. Hiç kim öz mağlığa koyanmaz baha, bari yokumuzu bilmeydi dünya, hiç kimden soramay, netmey ne yuha bu yurttan kurbanlık soraşka düştü. Özün bulsan edin özünge kazı, her ağır yenilge bolardık razı, yetti yatlar koyup nasaz terazı, ahu karanı keç ulçeşke düştü. Bilgenin, körgenin pahta buluptur, aklın, tefekkürün ahta buluptur, yüz sarık, cigarın sohta buluptur,
neslin şecerası bu türeşke düştü. Babam aklı baskı tegizmezdi dağ. Zaman güldürsünü ey rana ortak sen elinin dilge salmak buldun bağ. Öz kolunu kimler bağlaşkar düştü. Uzun elin, tilin nak satken kim o? Bir tane de üç satkın yaşadığını şu. Onu şeref bülüp niçeler yahu devranda mükafat tileşke düştü. Devir divarda kadiri kanım. Şimalga kuladı canıp çolpanı. Zehir içti billur can tutken Osman'ın kanlı bezim sakıysın soruşu düştü. Hoş, bugünkü yok mu hiç hak dine can? Onca ayda katlandı bir aman ben can. Kim o her sokmakta koyup min kapkan her yolunu kim abdan bağlaşka düştü? Kimmiş? Özümüzün bular halitler, bular özümüzün Abdüllatifler, yıldızlar tamiden bir bahre itler, aynı yalak bilip uğraşlar düştü. Kim demiş, bärin gah satken özün sen, birbirini hacip yatken özün sen, kim baş çıklese, taş atken uzun sen ahir, uz başın hem şu taşka düştü. Kildi mahtım kula etken bir zaman, unuttu yakşilik sözünü yaman, avro teleş mahtı kurt bilen ilan, filler taşşa bilen seveşke düştü. İlim, bu aslında Tanrı'nın nuru, hammaga teng ayon emasdir siri, ko'pni olim etib qamchining zo'ri, shogird ustoz bilan kurashga tushdi. Kimning eri qattol, kimning ayoli, shundan bir-birida emas xayoli, rom etib o'tkinchi tulporning yori ko'plarning ko'zlari o'ylashga tushdi. Aziz, nimamiz bor ayoldan boshqa? Kuyup bolsalar da işte, kuyaşta, niçin kırmaktalar yana ateşke, kandı şermendelik bu başka düştü. Tartılış küçüden sabittir alem, kuyaş cegresinde seyyareler cem, esli de mihirden yaralgan adem, bu çüküden boyun da başka düştü. İnsan bir tuğular kayda tuğulmaz. Azal bünyatkarı kayda urunmaz. Asli rast narsalar kayda kurulmaz. Akhir ot başka yıldı, su başka düştü. Ne gördün Stalin bolganda otan? Ne verdi? Davudur fel alkaş Nikitan, goya Brejnev hem senin öz hatan, tırnağını kimler kavraşka düştü. Rus'nun uyuga hem kırdı fahş, alkaş, korsatkan yolları şundan boş, çalkaş, şundan tukkan cayın taşla bir ateş kaybı sık kursa tarkaşka düştü. Ümitsiz şeytan dip, tekrarlık ayet. Yalnız ümit bilen yaşaş cinayet. Çünkü yalgan yine tokup rivayet, uzunu yengileş bu yaşka düştü. Şunca sabah yeter, uzunge işan, uz aklın hulasen, kuzinge işan, songu bar uz oğul kızınge işan, bugün şular seni oylaşkar düştü. Asli senden zorra kanday kişi bar,
Bugün yer yüzüde Uzbek işi var. Uzbekistan'a diyelim. Her Uzbek'in bir haykırışı var. Kara tamırların tıraşka düştü. Halk, halk her icatkarın ateydi, veli. Kanı hey atacan artık şireli, halk için kollarını kol gibi bereli, o son gül imdatını çağırlaşka düştü. Karın yengileniş degen peşeni, artık o halk ruhu mahkum şişeni bugün kayta anlap azal peşeni köpler arka aldın umraşkar düştü. Zaman bir Lenin'e kaytsaydı kanı, hemeniz irkin deyip aytsaydı kanı, planlı zulümünü atsaydı kanı, plan elini yana kıynaşkar düştü. Azizler, dostlarım, kavmi kardeşim, gelecek ne bolar? Kattıkı başım, kuzumga gıltılla kelmakta yaşım. Demen şair yine yığlaşka düştü. Şair cale töksa, töksa öpün. Menleyin un haberi var bir gökten tayin. Kimnin ki didesi kapkanı sayın. Bilin ki kalbi emuzlaşka düştü. Şiirdeki tüskünlük, dil gavharıdır. Salaf mavkii hem dengiz karıdır. Kim dese bu gaplar menden narıdır. Umrunu başkalar yaşaşka düştü. Nega men bu otka canını tükemeyen mi? Nega men bu otunu bekar tütemeyen mi? Hakkının didarını ottan kütemeyen mi? Özü ara kumlum ne kaçta düştü? İstegim bugün mü irtege mi bas? Özbek'nin yolu mu koluda mı bas? Yüreğim rengide bir ne tursa bas? Kumlum şunu fakat isteşir. Mashhur sitata, jumla, iqtibos farqi yo'q filmdan tushundim. Endi adabiyotga rosa bo'yladik. Juda chuqur kirib ketdik o'zimizcha. Endi muqaddas yo'limizdan, tariximizdan olingan mashhur iboralarga to'xtalsak yaxshiroq bo'ladi. Menimcha oxirgi uchlik bu. Shunga kelishganmiz-ku, to'g'ri. Demak, menga haliga o'zi sahobalarning hayoti, payg'ambar alayhisalomning sahobalarining hayoti men uchun cho'qqi. Payg'ambarlar tarixi endi to'g'ri insoniyatni Alloh taolo bilan insonlar o'rtasida bir ko'prik vazifasini bajargan vahiy elchilari, ular endi vahiy elchilari. Ular Alloh taolodan olishgan, Alloh taoloni eshitishgan, Alloh taolodan. Lekin sahobalar payg'ambar alayhissalomni ko'rgan bo'lsalar ham bu masalada oddiy insonlarda ularning mana shu cho'qqivor intilishlari, ularning hayoti birdan o'zgarib ketishgani, o'zgarishganda ham saviya endi 22 ta universitetni o'qisangiz ham endi unaqa gaplarni topa olmaysizda. Misol uchun Hazrat Ali roziyallohu anhu bu haliga 3 ta kirmaydi. Men hayratlanadiganlardan birini aytib yubormayapman, tamam, boshqacha tushunmang. Hazrat Ali roziyallohu anhuga bittasi kelib turib, ey Ali, qiyomatda hamma hisob-kitobga boradi Alloh taoloning huzuriga. Shu paytda Alloh bittasi bilan gaplashayotgan paytda, hisob-kitobini qilayotgan paytda shuning uchun boshqasi kutib turadimi degan bir
fitnaviy savolni berganda Hazrat Ali'ning javobi men o'sha o'qigan paytimda titrab ketganman va naqadar bu insonlar insoniyatdan hali bir necha asrlarga o'zib ketishganiga amin bo'lganman-da. Hazrat Ali aytganlarki, rizqda hech kim kutib qolmayaptimi, rizq tarqatayotgan paytida xuddi shunaqa hisob kitob qilib olaveradi, xotirjam bo'l degan. Ya'ni kayfiyatiga o'tma, sen bilmaysan baribir deganida. Shundan keyin mana shu javobdan keyin juda osonlashib ketadi hamma narsa. Sahobalarda shu narsa zo'r bo'lgan. Sahobalar o'sha e'tiqodlarini qisqa gap orqali ifoda eta olishgan. Mana birinchisi bir vabo tarqalgan joyda Hazrat Umar boshqa tomonga qarab ketishni boshlaganlarida endi u hadis bor mashhur vabo tarqagan joyga kirmanglar tashqaridagilar ichkaridagilar chiqmanglar deyilgan. O'sha karantin o'sha hadisdan keyin topilgan ham deyishadi. Endi bu hadis bu ilohiy kalomlar Alloh taolaning oyati va payg'ambar alayhisalomning hadislari bu muhokama ham qilinmaydi. Bu eshitdik va itoat etdik bo'ldi. Lekin mana bu sahobalarning bir majoz bilan yoki bir yuqori balog'at bilan tushuntirishlari bu shohasi. Ko'pi kitob ham o'qimagan, unaqa davr ham emas. Lekin saviya baland bo'lganda bekorga tanlangan odamlar emas-da bu. O'shanda Hazrati Umar roziyallohu anhuga bittasi e'tiroz bildiradi. Yo'limizdan qaytyapmiz. Taqdirdan qochyapmizmi? Ey Umar deganda, ha, taqdirdan taqdirga qochyapmiz degan. Men shu gap, men taqdir haqidagi savollarim bisyorlik paytida o'qiganman-da. Shuni o'qiganimdan keyin javob olganman. Ya'ni taqdirdan taqdirga qochish bu qanaqa gap? Qayerdan topilgan gap? O'sha paytda unga tushuntirish uchun shunaqa bir balog'atli gapni aytdilarki, o'sha savol bergan odamning o'zida tushunib ketgan va e'tiqodga ham putur yetmaganda, ha, taqdirdan qochyapmiz, nima demoqchisan? G'alati chiqadi. Ha, taqdirdan taqdirga qochyapmiz. Ya'ni bu ham taqdir, ketishimiz ham taqdir degan narsani va hokazolarni juda chuqur ifodalab beradigan ma'nolarni shu uchta so'z o'zining ichiga olgan. Bu yuqori daraja. Yana bittasi endi mashhur bo'lsa ham aytaman. Payg'ambar alayhissalom vafot etganlarida Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhuning hammasi qilib qolganda va endi o'sha nima bo'ladi, payg'ambar yo'q deb turib shokkaraxt ahvolga tushib qolganda ba'zi sahobalar payg'ambarni vafot etdi deganlarni boshini olaman, payg'ambar o'lmadilar, keladilar, Alloh taolo bilan roz qilishib Hazrat Muso kabi qaytadilar, o'sha tog'dan qaytganlar kabi degan ma'noda. Endi bu karaxtlikda tushunsa bo'ladi, bir katta olim vafot etsa mamlakatda, katta bir darg'a vafot etsa odam shoshib qoladi. Payg'ambar vafot etib turdi, buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Sahobalar ham inson, lekin o'sha yerda payg'ambar alayhissalomni eng yaxshi ko'rgan sahoba, aynan eng yaxshi ko'rgan, yaxshi ko'rish nima o'zi, yaxshi ko'rgan odam bu yerda mantiqan olganimizda tomi ketib umuman ag'darilib bilmadim, o'zini nimadir qilib qo'yish kerak, ya'ni dunyoviy sevgida. Lekin o'sha eng yaxshi ko'rgan Abu Bakrga hech kim shubhalanmasa kerak, Abu Bakr eng ko'p yaxshi ko'rgan payg'ambar alayhissalomni hech qachon shubhalanmagan. Boshqalar ozgina nimadadir ketgan paytlari ham Abu Bakr oxirigacha turgan. Mana shu odam o'zini ushlab qolib, o'zini ushlashi bilan birgalikda chiqib turib, kimki Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, dini o'ldi. Kim Allohga ibodat qilayotgan bo'lsa, dini abadiydir deyish uchun odam katta bo'lishi kerak. O'ta katta bo'lishi kerak. Shu bilan birgalikda sevgining, muhabbatning mohiyatini bilish kerak. Ya'ni bu muhabbat, payg'ambar alayhisalomga bo'lgan muhabbat, Alloh taologa bo'lgan muhabbatning bir parchasi ekanligini bilish kerak. Ya'ni bu yerda Alloh taolo turibdi-da baribir. Allohga bo'lgan ibodatni o'sha yerda oldinga olib chiqish uchun aytilayotgan gap. Birinchidan odamlarni o'ziga keltirgan bu gap. Hattoki tarixda bu qadar islomni ushlab qolgan gap yo'q deyishadi. Ikkinchisi o'sha Qur'on mahluq deyilgan paytda Qur'on Allohni kalomi deb turib oxirigacha kurashgan
İmam Ahmed ibn Hanbal'ning o'sha matonatini va gapini e'tirof etishadi. İslomni saqlab qolinishida, sofligi yo'lida xizmat qilinishi haliga reyting yo'llanadigan bo'lsa, yuqorilardan o'rib qoladi. Mana bu payg'ambar alayhisalom vafot etib turgan paytlarda odamlar parokanda bo'lishi mumkin bo'lgan holatda Rasulullah sallallohu alayhi vasallamni eng yaxshi ko'rgan odam o'zini ushlab turib gapirishini men hali-haligacha to'g'risi endi tushuna olmayman emas, qoyil qolaman. Va bunaqa muhabbatning toza to'g'ri o'lchovini topa olmayman. Chunki mana shu to'g'ri o'lchovda shundan olinadi boshqa hamma narsa. Masalan, uchun insonning farzandi vafot etgan paytida farzandni inson qanaqa yaxshi ko'radi. Lekin u Allohning huzuriga ketdi. Sabr qilish Allohdan ekanligi. Hamma narsani Alloh taologa bog'lasa, shunga ham sabr qilib oladi va rozi ham bo'ladi. Payg'ambar alayhisalomning vafotlarida ham shunday holatda Payg'ambar alayhisalom vafotini to'g'ri tushuntirish asnosida Alloh taoloning dini naqadar muhimligini payg'ambar abd ekanliklari, rasul bo'lishi bilan birgalikda baribir qul ekanliklari, inson ekanliklari, ular ham vafot etadigan zot ekanliklarini qayd etish uchun inson muhabbatning hamma o'lchovini to'g'ri qo'yish kerak. Shuning uchun ham bu mana shu birgina gapning ichida juda ko'p hikmatlar, juda ko'p voqealar, juda ko'p islomning kelajagiga undovchi bashoratlar yotgan edi. Abu Bakrga bu ilhomni Alloh taolo bergan deb o'ylayman. Bu qiyin o'sha paytda topish, o'sha paytda o'zini ushlash. Hattoki Oyisha onamiz ham aytganlar. Payg'ambar alayhissalomni tizzalarida yotgan payti bo'lgan. Endi men tushunaman ham-da, endi shok holatda odam payg'ambar yostiqdoshi shunaqa zot vafot etib turgan paytda vafot etdi deysham qiyinda. Abu Bakr roziyallohu anhu kelib turib, o'sha peshonalarini o'pib, ko'zlarini yumib qo'ygan paytda ishondim. Hamma karaxt ahvolda turganda bu gapni avvalo bu gapga kelib olish kerak. Oldin inson o'zini o'zi mana shu gapga chog'lab olish kerak. O'zi shu narsaga yetib kelish kerak. Yetib kelgandan keyin chiqib turib minbarga hey deb turib Hazrat Umarga, boshqalarga ey, noto'g'ri bu narsa. Allohga ibodat qilishimiz kerak. Payg'ambar alayhisalom vazifalarini bajarib ketdilar. Ularning vazifalari bajarildi. Endi ular o'zlarining vazifalari bilan Alloh taoloning huzuriga yo'l oldilar. Biz endi vazifamizni bajarishimiz kerak deyish uchun o'sha paytda o'lim paytida ishoning qiyin. Shuning uchun bu gapning salobati juda katta deb bilaman. Endi hozir topa olmadim boshqa mashhur gaplar, boshqa endi boshqalar mayda ko'rinib ketyapti. Juda chuqur tarixdan ketganligimiz uchun shahodat kalimasi bor. Tavhid kalimasi bor. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Buni bilamiz. Davomidan shahodat ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Alloh taoloning yagona ilohligiga guvohlik beraman va payg'ambar alayhissalomni, Muhammad alayhissalomni abduhu va rasuluhu, Allohning quli va rasuli ekaniga guvohlik beraman deyish. Mana shu gap La ilahe illallah Muhammed Rasulullah kelimesinden göre menge ağırrak batken. Çünkü mahiyetliğe utmakçı bölgenimde mahiyetini kötar olmayı kalacağım. Çünkü kelimeni kaytarış, kelimeni kaytarış. Bu musulmanlık bilgisi. Bu da musulman deyimiz, şuna kadar diyen adam. Guvahlik ve bunun ketiden keledigen cevap gelirlik, mas'uliyet, bu çok ağır. Bu juda og'ir. Ya'ni men mohiyat e'tibori bilan aytyapman-da. Tarixni o'zgartirib yuborgan voqealar yoki haligi balog'at e'tibori bilan aytilgan so'zlardan o'tdik endi. Bu oddiy, lekin o'ta buyuk. O'ta buyuk va mas'uliyat yuklaydigan jarayon. Endi birinchi qismi Alloh taolo xususida Alloh taoloning yagona ilohligiga guvohlik beraman. Bu tushunarli. Ikkinchisida favqulodda faqat rasuli ekanligiga emas, abduhu ham kelganda. Abduhu birinchi kelgan. Ya'ni har qanaqa holatda ham bu juda ko'p ibratlar chiqib keladi. Har qanaqa holatda ham payg'ambarlar
avvalambor abd bo'lganliklari, inson bo'lganliklari, tug'ilganliklari, yashaganliklari keyin ularga vahiy kelganligini ifodalaydi. Bu bir. Ikkinchidan birinchi bo'lib rasul huva abduhu deb kelmagan, balki abduhu va rasuluhu, ya'ni ular inson o'laroq jamiyatda yashab, odamlarning ichida yashab, keyin rasul darajasiga ko'tarilishganini mana shu kalima ifoda etadi. Deylik, birinchi payg'ambarligini e'tirof etib, keyin abdligini aytiladigan bo'lsa, bu biroz hurmatni tushirish ham bo'ladi. Ya'ni, u payg'ambar, Alloh taolo uni payg'ambar qildi. Lekin u qulam deyilsa, shaxsan men uchun sal boshqacharoq yangraydigan gapda, keyingisi esda qoladi-yu odamlarda. Yo'q, hurmatni yuqorilatish uchun, haligi bosqichni tushuntirish uchun avvalo abdligi, qulligi, insonligi, keyin esa rasulligiga guvohlik beramiz-da. Alloh taoloning yagona ilohligi bo'ldi. Alloh taoloda tushunarli hammasi. Yagona iloh, islom o'zi eng tushunarli din. Chunki haq din. Haq din o'zi tushunarli bo'lishi kerak. Hammaga, fizikka ham, cho'ponga ham tushunarli bo'lishi kerak. Va davomida ham abduhu va rasuluhu ozgina bir bizga hikmatlar beradigan, ozgina bir favoidlar, foydalar beradigan birinchi, ikkinchi, uchinchi deydigan bir qatorlarni chiqarib keladigan bir ajoyib guvohlikda men rasul o'ylaganman. Nega endi ashhadu o'sha faqatgina payg'ambar alayhisalomni payg'ambarliklariga guvohlik berib qo'ysak ham bo'ldi deydi-yu. Shunaqa ham desa bo'ladi o'zi aslida, lekin abduhuda juda ko'p gap bor-da. Abduhudan ko'tarilishdagi tushuntirishda Alloh taoloning katta hikmatlari yotadi. Va hammasi Allohga qaytadi. Ya'ni abduhu va rasuluhu deganda uning quli va uning rasuli. Bali birinchi qismga qaytaryapti. Ikkinchi qatorni, ikkinchi qismini birinchi qismga qaytaryapti. Shuning uchun juda ko'p o'ylaganim va javobgarligidan juda cho'chiganim mana shu kalima deyman. Boyagi taqdir haqidagi, keyin payg'ambar alayhisolam vafotlaridagi o'sha Abu Bakrning mashhur iqtibosi, shularning qatorida shu shahodat kalimasini eslagan bo'ldim.